Hech gap bo'lgani yo'q dedi. Shunday shunday dedi. Bo'ldi, ko'ramiz dedi. Hech gap bo'lgani yo'q, hech gap bo'lgani yo'q. Shuni bir San mana qarasan, Shahboz bilan ham yotib ko'rding, bo'lmadi. Po'xla deyapsan, qani Onasini sikib bala ko'rdi, hamma yoq tintalab tashlagansan. Bor yo'q. Qancha bala? Bo'lgani shu ekan, qo'tog'im karlaysan, shiptir bala. Anakansan bala. Sen butkul katta gapirding-ku sen menga. Ha? Kurukka qolging kelyaptimi? Shu kerakmi sanga? Shuncha qo'toq kerakmi sanga? Manga butkul farishta jinni berayotganding-ku. Bo'lgani ham bir anakan sevib olish bilan. Shumi vahmi? Chaqir zarb bo'layin. Puturasana sikaveraman shu yerga man. Sanaqa farishta ekansan sen вообще. Kim to'g'ri kelsa berib chiqyaptilar. Menga ya jinnini yoqarlar, yo sizni yaxshi ko'raman. Shu menga alam qilib ketyapti-da, onasini sikdi. Shunday gap. Man siz ham gaplashyapsiz, ana telefon qilib Shahboz ham gaplashib chiqib ketdi bir ket. Po'xla deyapsan. Shahbozni nomer man emasmi? Oxiri 34 34. Shahboz bilan ham polni sevishib, sikishib, bir sira u bo'ldi, ishini qilib ketdi, unga poxuy. Bor yo'q. Shunga o'xshagan om kerak unga. Omiga sikib, qancha bila. Manga jinnini yoqarlar, farishta erga teganman. Manga Unashtirilaman. Manga shunday dedilar. Shumi boring? Shundaymi? Sen gapiryapman. Sen klip ko'rsatmoqchi ko'rsat qani. Mana klip ketyapti, klip. Hozir ketyapsan. Mana klipga ketyapsan sen. Qancha klip kerak senga? Mori klip. Shahboz bilan qilgan qilig'ingni ko'rsataman de, ko'rsat. Ha, mana hamma joy tantiroqqa berdi uniki ham ko'rdim. Zal ish iz qoldiribsan. Ko'rsat, Ko'rsataman mana. ko'rsat. Qilgan ekanman, ko'rsat. Qilgansan, Shahboz ham keladi telefon qilsam. Qo'ysenchi. Kelsinmi? Turkka qo'yging kelyaptimi? Qilgan bo'lsam ko'rsat. Ne? Shahboz kimda? Tirkash ham bilasiz. E. O'zimizda tirroq. Ha, ha, ha. Bu kishi o'zi telefon qilganlar. Men unga telefon qilganim yo'q. Tanishaylik deb 0690 dan. Kechqurun ular dam olib tursin degan kvartiraga. Og'zingga sikaman qancha? Qanchadan просто. Chiqqanman. Ha, bu kishi chiqqanlar kechqurun. 9da menga telefon qiladi Shahboz aka, shu nomer ana kallayizniki emasmi? Yo'q dedim. O'toq de, kimta ko'r o'zingni yaxshilab. Basharani ko'rib, bitta zarb bo'lan ko'rsa aytaman.